diqqatingni yo'qotma deyilyapti. Shu Roman kuchli zarbani tayyorlayapti nazarimda. Murodjon, yakunla deb hozir ko'rsatma berishdi. Qaniydi shunchalik inson bo'lsa. 11-chi raund. To'qqizinchi, 10-chi raundlardagi faollik kerak Murodjon. Yana 2 raund mana shu alfozda o'tkazilsa kifoya. Chap qo'l yon taraflama zarba mo'ljalga boryapti. Roman biroz joyida turib qolgan holda Ahmadaliyev jazolashga muvaffaq bo'ldi. Demas mayli, lekin hozir har bir zarba juda muhim. Har bir zarba. Bir joyda, bir joyda turib qolyapti. Hujum, hujum kerak. Yaxshi, chap qo'l yon taraflama zarba. Yaqinlashgandan so'ng o'tkazdi, lekin o'zi ham zarba qabul qilib oldi. Yana bir zarba chap qo'lda. Roman haqiqatan ham to'g'ri taxmin qilgan ekansiz. Charchadi, ikkita zarba qorin qismiga. Clinch raqibga javob qaytarmaslik uchun taktik jihatdan Murodjon ham anchagina tajribasini oshirib olganligini ko'ryapmiz mana shu jarayonda. Javob qaytarish kerak bunday hujumlarga. Chorlayapti o'ziga Murodjon. Chorlayapti Romanni, qani. Yaxshi, ring bo'ylab to'xtab qolish kerak emas. Mana bu yerda hozir hujum kerak. Hujumga o'tmasa raqib o'tadi axir. On birinchi raund. Endi charchoq bor. Lekin endi ikkinchi yengil vazn toifasi albatta. Raundlarda yaxshi taassurot qoldirish juda ham muhim. Ahmadaliyev ishlash kerak hozir. Hujumlarni tashkil etish kerak. Mana shu belgilab qo'yish kerakki, ustunlik, tashabbus kim tomonda edi. Aynan mana shu jihatlari muhim. Shuning uchun Murodjon hozir kuchni yig'ib, ishni tishga qo'yib, yaxshi bitta hujum o'tkazishi shart. Raqib endi buyog'iga o'zini olib qochadi. Har xil tayyorliklar ishlatishi mumkin. Voh, bir joyda turib qolish kerak emas. Yaxshi zarba qorin qismiga o'tdi. Yaxshi davom ettirish kerak. Kuch to'playapti hozir Roman. Yaxshi. Yana tana qismga, juda yaxshi. So'nggi soniyalarda yana bitta mana shunday hujum juda muhim mana shu raund yakuniga yetishida. Chilik zarbasini amalga oshirdi, o'tkazdi. Baribir zarba bilan yakuniga yetkazishga harakat qilmoqda va yakuniga yetkazdi. So'nggi zarbani aynan Murodjon yo'lladi. Agar o'sha takroriy lavhani ko'rsatishsa, Daniel Roman hattoki yuzi bilan ishora qildiki, o'ng tomoniga jigar hududiga kelib tushgan zarba juda ham og'riqli. Yaxshi zarba. Boshning pasi yorilganligini ko'ryapmiz. Uch daqiqa pancher deyapti va albatta Daniel Romanni nazarda tutdimi yo o'zingni zarbangni ko'rsat dedimi bilmaymiz, lekin qadrli do'stlar, 12-chi raund WBA hamda IBF yo'nalishlar bo'yicha jahon chempionligi uchun Murodjon Ahmadaliyev Daniel Romanga qarshi so'nggi raundda umuman olganda taassurot yomon qolgani yo'q. Shaxsan mening kuzatuvlarim bo'yicha ko'p raundlar Ahmadaliyev foydasiga hal bo'ldi. Mana bu raund juda ham muhim. So'nggi daqiqalar Murodjon Ahmadaliyev va
Umuman barchamiz uchun bu daqiqalar tarixda o'z izini qoldiradi degan umiddamiz. Ishlash kerak, faqat barcha irodani mushtga to'plagan holda. Hozir Murodjon Ahmadaliyev uzoq yillar davomida o'tkazgan barcha mashg'ulotlari, qilgan barcha tayyorgarligini mana shu daqiqalarga jamlash kerak. Lekin Roman bu yerda hozir faollik ko'rsatyapti. Balki kutayotgandir. Murodjon balki mana shu jangda ustunlik qilganligini bilgandek, Roman oldinga qarab bormoqda. Murodjon bosh ishlash lozim. Aytib o'taman, hozir zarba o'tkazib yubordi, lekin javob qaytardi. Chap qo'lida charchoq alomatlari bor. Har ikkala bokschida charchashdi. 12 raund juda yuqori tempda jangni o'tkazdi. Har ikkalasi o'sha 4-chi Murodjon 1-chi raunddan boshlab, Roman 4-chi raunddan boshlab zarbasiga o'rnik yuklashgan. Kuchli zarbalar yo'llashga urinib ko'rishdi. Va 12 raundlik jang o'tkazmoqda. Javob qaytarish kerak. Mana bir daqiqa qolganda ishlashni kutgan bo'lsa, hozir boshlash kerak Murodjon Ahmadaliyev. Hozir boshlash kerak. Bu raundda yuqori notada nuqta qo'yish kerak. Nega? Nega hozir zarba yo'llamayapti Murodjon? Nega? Nahotki bo'ldi g'alabasiga ishonch hosil qilgan bo'lsa, yo'q, u professional boks. Nega? Yaxshi. So'nggi daqiqani kutgan ekan. Balki qandaydir ishorani kutib turganmikan. Zarba kerak. Murodjon juda muhim hozir. Butun O'zbekiston hozir tong sahardan boshlab Murodjon Ahmadaliyev jangini kuzatyapti. Zarba kerak. So'nggi raundni faol yakuniga yetkazish kerak. Hakamlarda aynan shu raundlar taassurot qoldiradi. Hozir esa Roman hujumga otlanmoqda. 20 soniya yana. Yaxshi. Chelik zarbasi mana shuni kutayotgan edik. Yana bitta mana shunday kombinatsiya chap qo'l to'rdan yo'llangan zarba o'tdi mo'ljalga. So'nggi soniyalar, so'nggi soniyalar ishlash kerak. Murodjon Ahmadaliyevdan ketma-ket zarbalar. O'zi ham yo'lladi, o'tkazib ham yo'lladi. Mana bu boks. Va bo'ldi. Uf. Jang tugadi qadrli do'stlar. Bu yerda Murodjon Ahmadaliyev ajoyib jang o'tkazdi. Garchi mana bu yigit qo'lini baland ko'tarmasa, ko'tarsa-da Daniel Roman so'nggi raundda nimalarnidir ko'rsatishga harakat qildi, nimalarnidir isbotlashga urindi, lekin avvalgi raundlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, menimcha hech kimda shubha yo'q, Murodjon Ahmadaliyev avvalgi raundlarni o'z foydasiga hal qilgan edi. Bu raundda, so'nggi raundda o'sha yakuniy hujumini tashkil etishga harakat qildi. Bilmadim qanchalik darajada bu to'g'ri yo'l edi, ammo umuman olganda avvalgi raundlarning taassuroti hozir bizga umid beryapti. AQShliklar, amerikaliklar umuman jang qanday natija bilan yakunlanishidan qat'iy nazar qo'lini baland ko'tarib o'zini g'olib deb ko'rsatishni kecha ko'p ishlatdik, PR degan so'zni. Shu PR qilishni yaxshi bilishadi. Hakamlarning qarori qanday bo'ladi? Mana ajoyib hujumlar Murodjon Ahmadaliyevdan jang davomidagi raundlardagi diqqatga sazovor bo'lgan vaziyatlar takrorimizga namoyish etilyapti. Bu 3-chimi 4-chi raunddagi zarba, lekin undan keyingi bu so'nggi raund. Bu so'nggi raund, so'nggi zarbalar almashinuvi deyarli teng bo'ldi. Diqqat qilamiz. Ladies and gentlemen, can we get a nice round of applause out here for both of these fighters? After 12 rounds of action, we go to the judges' score totals. They read as follows. Frank Gentile.
Rodolfo Aguilar 115-113 Roman. 115-113. Carlos Sucre 115-113 Akhmadaliev. 115-114 Akhmadaliev va Sunger. Nelson Vasquez scores this contest 115-113 for your winner by split decision. And the new Vayanger! 2 vazın 2 yönelişte WBIBF çempiyonluk kemerlerini Murodjon Akhmadaliyev kolga kiritmoqda. Ajoyib g'alaba. Barcha barchangizni tabriklaymiz qadrli do'stlar. Murodjon Akhmadaliyev haqiqatan ham juda ham yuqori va ko'p emotsional harakat qilganligi mana shu so'nggi qarorda barchasi barchasini mana bunday tarzda chiqarib yuboryapti. Bo'ldi, kamarni ham keragi yo'q. Muhimi isbotladi. U chempiondan ikkita kamarni tortib oldi. Munosib tarzda, murakkab jangda. Va ehtiroslarga berilmoqda albatta. Juda ham uzoq vaqt davomida kutilgan g'alaba bu. Bu birgina Murodjon Akhmadaliyev tomonidan kutilmagan edi. Barchamiz tomonidan, butun boks aqli tomonidan mana shu g'alaba kutilgan edi, qadrli do'stlar. Va aynan mana shu g'alaba bilan barchangizni tabriklaymiz. Birinchi navbatda Murodjon Akhmadaliyev, uning yaqinlarini, murabbiylarini, barchani, butun O'zbekistonni, barchamiz albatta hozir biz ham anchagina hayajonda ichimizga sig'masdan intervyu jarayoni bo'ladimi? MJ, I know there's a lot of emotion going on right now. What are you feeling? Alhamdulillah, alhamdulillah. Спасибо Аллаху. Спасибо моим тренерам. Мама, папа, Алик, друг. Большое спасибо Вадим, Андрей Михайлович Рябинский, коуч здесь. Мои друзья, мои тренеры. Большое спасибо нашу команду. Я очень рад. Я зашел в историю Узбекистана. Большое спасибо моим всем родителям, поклонникам. Спасибо нашему президенту. Всем спасибо. Мой тренер Туркин Кличев. Большое огромное спасибо за все. Я так мучился. Я никогда на любительской карьере я не чемпион бы не стал. Вот, Анхандуриле, спасибо моим друзьям, тренерам. Аллаху спасибо. Send all the prayers to God. Thanks God. I cannot describe what I'm feeling. I've been through so many through my life. I've never been a world champion in amateurs. It never happened to me. Now I'm the first in the history of Uzbekistan being the unified champion in just 8 fights. That's something amazing. Thanks to my team, World of Boxing, Matchroom, Eddie Hearn, Mr. Rybinski, my manager Vadim Kornilov, to my amateur coach Tolkien Kilichev. That's something incredible. Thank you so much. You knew you were in with the best 122-pounder in the world. You had never gone the distance in a 12-round fight before. What was it like in there? Да, я на этот бой очень хорошо подготовился. Я вот на спарринге очень хорошо подготовился. Нам мои спарринг партнеры Джо Диэз, Саул Санчес, братьям спасибо, большое спасибо. Я еще хочу сказать, мой тренер Толкин Кличев, он мечтал на любительский, я стал чемпионом мира, но я не стал, но спасибо Аллаху, альхамдулилля, он, я доказал ему, но на профи я стал чемпионом мира, спасибо им, всем спасибо. Congratulations, MJ. Thank you. We're gonna turn over to Danny here, Danny. Roman. Yo'nalishda WBIBF chempionlik kamarlarini Murodjon Akhmadaliyev qo'lga kiritmoqda. Ajoyib g'alaba. Barchangizni tabriklaymiz, qadrli do'stlar. Murodjon Akhmadaliyev haqiqatan ham juda ham yuqori va ko'p emotsional harakat qilganligi mana shu so'nggi qarorda barchasi muhimi isbotladi. U chempiondan ikkita kamarni tortib oldi. Munosib tarzda, murakkab jangda.